janjalning boshlanishi skori chaqir, skori chaqir chaqirib dedikda olgan birov, birov u yerda, birov yarim. Bir kishining joni chiqquncha chaqirmayapti. Hech chaqirmagan. Kechqurun. Ha, shu uji 2 soat mana surilib boryapti uni. Chaqir deb boshlangandan buyog'i hamda 2 soat emas, bir yarim soatda yetib borganda ham mana qilib qolishi mumkin edi masalan. 2 soat kech boryapti masalan. Uji yon berib qo'yaman. Uni hamma bachcha o'li verdi, hammasi ham shunday bir anov ishtimani bilmaydi. Bu yoqqa qo'rqib qolgan hammasi. Nimani ham biladi. Bu yerdan hech kim bor. Skori ham chaqirmadi, boshqa ham qilmadi. 20-avgust kuni Moskva oblasti Liberty tumanida ketma-ket berilgan achigan ovqatlardan zaharlangan o'zbek ishchilari, vafot etgan xorazmlik hamkasblari tez yordam yetib kelgunicha emas, tez yordam chaqirilmaganligi va tibbiy yordam ko'rsatilmaganligidan vafot etganini aytishmoqda. Kotelnikidagi qurilish yotoqxonasida 30dan ortiq o'zbekistonlik ishchilar ovqatdan zaharlandi. Tushlikka berilgan aynigan kotlet va kechki ovqatga berilgan achigan chuchvarani yegan qurilish ishchilari 2 kun davomida o'zlarini yomon his qilishgan. Ularga tibbiy yordam ko'rsatilmagan. Sog'ligi yomonlashganidan 2 kun ishga chiqa olmagan 33 yoshli ishchi esa vafot etgan. Bu holatdan g'azabi qaynagan ishchilar va yotoqxona komendantlari orasida janjal chiqqan. Ishchilar komendantlarni va yotoqxonaga yetib kelgan 2 nafar turk millatiga mansub ish beruvchini do'pposlashgan. Shundan keyin tungi soat 1:00 tez yordam chaqirilgan. 7 ta tez yordam mashinasi 30dan ortiq bemor muhojirlarni Moskvaning turli kasalxonalariga tarqatgan. Biz borgan yuqumli kasalliklar shifoxonasida davolanayotgan 4 nafar o'zbekistonlik mehnat muhojirlari bo'lgan voqeani BBC O'zbekka gapirib berishdi. Juma kuni abeddan keyin kaklik berdi, abetga kaklik berdi. Xudo noqillaki bir odam ketib qoldi. O'sha kotelni yotoqxonada 2 kun ishga chiqa olmagan o'sha. 2 soat, 3 soatdan keyin chaqirilyapti skor. Bu ham kechigi ham bor edi. Keldi skor. Kimga? Kechasi soat 1:00 xastalar o'tib ketgan skorlar. 2 talab. Kimda aytyapsiz? Hammalaring kasal bo'lgan. Atravlina bo'lganlar. Sizlar ham bo'lgansiz. Ha, bir 30 kishilar bor edi. Ko'p o'tdi. Shu aytibman, tarqatilgan ancha joyga. Kamay 100 dan. Skor ham ta bir kishining yoni chiqquncha hech kim harakat qilmaganda, qilmaganda. Qilmaganda vaqtida. Shundan keyin xonaga bordik. Ishga chiqmadim 2-3 kun. 2-3 kun ishga chiqmay yotdim. Telefon qildi, gapirdi, boshqa qildi. Keyin kecha kuni soat 6:00 bir kishining mazasi qochib qoldi. Hamma bolalar turib, doktor chaqir deyapti, boshqa deyapti, hech kim chaqirgani yo'q. Komendantlardan o'qib, keyin 9:00 borib, bayağı o'lgandan keyin doktor chaqiryapti. Xorazmlik, dedim, bilmayman yoshini. Keyin 9:00 doktor kelyapti, uzuk kelgandan keyin bari bolalar endi kechdi. Bayağı komendantlarni gapirib ana qilyapti, befoyda. Keyin doktor kelyaptidan bayan bir ko'rib indamay qaytib ketyapti. Keyin 2 ta turk keldidagi qarasin, hammani tinchlantirmoqchi bo'lib ichkariga kirgan ishlari kirdi. Doktor chaqir yana ketib qoldi desak, kelgan bilan nima qiladi? Ichkarida boshqa yana kasallar bor. O'lganlarni qo'y, bo'lmasa kasaldi. Qolganlarni ana qilyapti desa ham yo'q deb chaqirma. Keyin bir ikkita turkdi, shu yerda bolalar urdi, tosh bo'ron qildi, boshqa qildi. Keyin doktorlar keldi. Kimni urdi? Shu yerda chaqirmagandan kattalardi. Komendantni ham chaqirmagani uchun. Keyin doktor chaqirdi, oqshom soat 12:00. Nechi kishi edilaring? A bir 20 pasti 10 dan 20 yaqin odamni banchaga tarqatdilardi. Shu ovqatlar rasvo yeb bo'lmaydi xullas. Achib ketgan ovqat klinikaga olib keladi, achib ketadi, albatta. U ovqat har doim beradigan ovqatmi? Har doim beradigan ovqatmi? Har doim beriladigan ovqat. Har doim kapsulnimidi yo har doim shunaqa yomon ovqat? Har kuni shunaqa. Idishlarni yuvmaydi. Ichidan ilingan hasharotlar, shunaqa narsalar ham chiqib ketadi. Rasmlari ham bor shunaqa narsalar. Va ovqat ichidan chiqqan hasharotlar, qoshiqlari kirilgan. Rasvo. A gapirsa, umuman ko'ra ketdi. Ketdi. Chiqib ketdi. Soatini kesib tashlaydi. Pulini kesib tashlaydi. Shu. Bir kun ishlaganingizda 10 kundan shuni kesib, 2 kundan kesib tashlaydi. Javob. Kecha kuni oylik bermadi. 3 kun bolalar ishlamay ana qildi, oylik oldi. Hamma ishlashib 5000 hammadan kesib tashladi.
Masalan, bu yerda bir mingdan oshiq mingdan oshiq odam bor, ocharatma ocharat borgani borganda olib yeyaptida uni buya osh. Shu bilinmay vaqt o'tib birdan bildirdida u. Oshqozonlar og'riq berasa birdan odamni yugurtirib boshqa qilib jitpaylatdi. A u yerdagi doktorimiz ham borib shunday shunday bo'lyapti desa biz bitta ikkita tabletka beradi. Bo'ldi, tabletka bilan ish bitmaydi. İçken bile faydasını bilmedik. Ne şu yaşas çağırmış şu vagon? İki etajlı. İki etajlı. Klafa bas bir atıp da ras bas çıkıp. Bolla klafa çağırıp da ilgin. Yere bakıyordukken doktor kabara abi doktor. Sitromon bir adı. Baş organı gibi, iç organı gibi. Bitti de var. Yok kılıç anonsunu ben akıma yaptı da. Değer durumun ya dezinfeksiye akıma yaptı. Bunun kimga aytishdi ham murojaat qilib bunaqa qilmayapti-da.